Bu ukalarni taklif etsak, nima deysiz? Yaxshi fikr. Demak, qarshingizda hozir mana shu ikkita stolda kiradigan insonlar bor va ular albatta Alisher Ibragimov va Mashhura Pirjanovalarni taklif qilsak. Taklif etamiz. Assalomu alaykum. Marhamat, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat. Birgina nigohingiz kulishi yetar, siz kelib xonadonim yorishib ketar. Orzu havas tugaydimi, aytingchi, opam? Bu kun endi dam oling, axir bu bayram. Harakatda to'xtamas bu yorug' olam. Ulguraman deymanu, ishlar ko'p biram. Nima bo'lsa mayliga, ertaga bo'lar. Sizlarni ko'rib, ukam, ko'zlarim qo'nar. Opa, opa, opajon. Uka, uka, ukajon. Dillarimiz yayrasin, diydorlar bo'lib shodon. Opa, opa, opajon. Uka, uka, ukajon. Yuragimiz yashnasin, mehrlar urib har on. Har kun ham bayram emas axir, siz biling. Sizni sog'indik, opam, davraga keling. Oilamiz jam bo'lsin to yildan yilga, yaxshiliklar ko'paysin totli umrga. Mayli, yumushlarimni qo'yib turayda, bu damda sizlar bilan davron surayda. Omonat bu dunyoda omon bo'laylik, shodiyonada birga o'ynab kulaylik. Opa, opa, opajon. Uka, uka, ukajon. Dillarimiz yayrasin, diydorlar bo'lib shodon. Opa, opa, opajon. Uka, uka, ukajon. Yuragimiz yashnasin, mehrlar urib har on. Opa, opa, opajon. Uka, uka, ukajon. Opa, opa, opajon. Uka, uka, ukajon. Yuragimiz yashnasin, mehrlar urib har on. Opa, opa, opajon. Uka, uka, ukajon. Dillarimiz yayrasin, diydorlar bo'lib shodon. Opa, opa, opajon. Uka, uka, ukajon. Yuragimiz yashnasin, mehrlar urib har on. Yuragimiz yashnasin, mehrlar urib har on. Ofarin! Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Marhamat, o'tirib olishingiz Va alaykum mumkin. assalom. Yaxshi Har doim keldinglarmi? mana shu studiyaga kirib kelganingizda bayramona kayfiyat bilan kirib kelasizlar va bizga ham mana shu kayfiyatni yuqtirasizlar. Rahmat aytamiz. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Marhamat, Xudoga shukur. yurtdoshlarimiz bilan salomlashib olishingiz mumkin. Hammaga assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, kuninglar yaxshi o'tyaptimi? Biz maza qilib qorlarda uchib keldik. Ukam bilan maza qilib yuramizda, mana shu studiyaga kirsak, kayfiyatimiz yanada ochiladi. Ayniqsa bu, nima deydi, boshlovchilarni ko'rganimizda, Alisher, Rahmat. Rahmat. nima deydi, как родные стали deydi-ku. O'zi ko'rishmaganimizga ham qancha bo'ldi? Shu yangi yildan oldin, adashmasam, keldinglar, a? Ko'rishgan. Bir yil bo'libdi, qarang. Bir yil bo'libdi. Ro'ppa ro'sa Bir yil bir yil bo'lib bo'libdi. Mana kelayotib qorni tomosha qilib, nimalar xayolingizdan o'tdi? Shu bilan ham bo'lishsangiz, xo'sh. Voy, xayollarim har tomonga olib ketadida, qorlarni ko'rsam. Qanaqadir ijod keladi menga. Mana masalan, o'tgan safar, o'tgan haftada qor yog'di-ku. O'shanda men o'rtoqlarimga aytdim, kasbdoshlarimga. Reels olamiz срочно dedim. Tayyor hammamiz oppoq kiyinib olaylikda, dumalaymiz qorda dedim. O'sha paytda darslarimizni o'tdikda, yosh bolalarcha mazza qilib qorlarni otib, qo'llarimiz muzlab, ish qilib videolar oldik, mazza qildik. Man shunaqa. Qor manga bolalikni eslatadi, bolalarcha kayfiyatni beradida. Man shunaqa bo'lib keldim hozir. Alisherga ham: "Voy, mazza, zo'r qor yog'yapti" deb, Alisherda ham ilhom kelsa kerak bunaqa qorda. Hozir ularda ilhom kelganmi, yo'qmi, bir reklamadan so'ng Bilib olamiz, eshitamiz. albatta. Marhamat. Reklama. Ana, qadrdonlarimiz, va'da berganimizdek, biz tezda qaytdik. Ana endi suhbatimizni davom ettirsak ham bo'ladi. Ilhom haqida gaplashayotgan edik. Xo'sh, sizda ham bo'ldimi, Alisher aka, ilhom? Yo, albatta, qor yoqqanda ilhom keladi, yomg'ir yog'ganda ham. O'zi tepa qavatda yashayman uyda. Ijodxonam bor, o'tiraman, derazamni ochib qo'ysam, shunaqa qorlar chiroyli yog'ayotgan payti nimadirlar ilhomlar kelib, yangi qo'shiqlar, yangi musiqalar yozaman. Va mana yaqinda Toshkent kanalida bo'layotgan yangi ko'rsatuv, "Uch dugona, uch begona" nomli ko'rsatuvga jingllarni yozib berdim. Birinchi ko'rsatuvda sonida ishtirok etdik opam bilan. Kutmoqdamiz, qachon chiqarkan deb. Va albatta tez kunda chiqib qoladi. Va mana shunday jingllarni va har qanday ovozlarni hozir yasash uchun sun'iy intellektlar ham juda ko'payib ketgan. Hech o'ylamaganmisiz, balki sizdan mana shu sun'iy intellektlar ish olib qo'yar? Sun'iy intellekt bilan hamma ishlayman. Sun'iy intellekt o'zi taqdim etayotgan g'oyalarda, bilasizmi, qandaydir baribir odamni ichki hissiyotlari Sun'iylik borda baribir. Sun'iylik bor. Man ishlasam ham sun'iy intellekt bilan asosiy g'oya maniki bo'ladi, asosiy yo'li, so'zlari maniki bo'ladi. Sun'iy intellektdan musiqiy bezak sifatida foydalansa bo'ladi. Demoqchilarki, men o'z kasbimni berib qo'ymayman sun'iy intellektga, demoqchilar. Demak, baribir agarda bir loyihani professional darajada bajarmoqchi bo'lganlar baribir o'z mutaxassislariga murojaat qilishadi. Albatta, bu sun'iy intellekt ijodkorlar uchun bu yordamchi sifatida, yordam Qo'shimcha. sifatida, qo'shimcha baribir. Milliy o'zbekcha qo'shiqni yoza olmaydi sun'iy intellekt. Bu gapingiz lekin to'g'ri, bu gapingiz to'g'ri, bu gapingiz to'g'ri, lekin men harakat qilib ko'rdim, o'xshamadi. Umuman. Albatta. Ana endi, Mashhur opa, sizga qarab yuzlansak, yangilik bor sizda, ya'ni ikkinchi keliningizni ham oldingiz. Ha, Shundaymi? 13 Muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. 13 dekabr kuni to'y bo'ldi. Yilda ikkita to'y qalay bo'larkan, Alisher? Kelinga qaynona bo'lish qanday bo'lyapti? Endi ikkita to'y bo'lgani uchun endi super qaynona bo'ldimda man. Yaxshi, zo'r. Kattalarim chiqib ketishdi, yengilar kelishdi. Qanday qaynonasiz? Qattiqqo'l? Yo'q, nima deydi, O'z gapini qattiqqo'l o'tkazadigan. deb ayta olmayman, lekin дисциплинированный qaynona deydiku, hammasini vaqtida qilsin, marhamat. Man hech kim hech narsa, xuddi o'quvchilarimga ham shunaqa munosabatim, qizlarimga ham, farzandlarimga, hammasiga bir xil, kelinlarimga ham bir xil. Ishlarini qilishsin vaqtida, hech kim hech narsa demaydi. Ovqatlar tayyor bo'lsin, uy yumushlari, hammasini vaqtida bajarsa, marhamat. Eng qiyin kasblardan biri pedagog bo'lsangiz ham, lekin ijtimoiy tarmoqlarda faolsiz. Bunga qanday vaqt ajratasiz? Vaqtni qanday taqsimlaysiz, Mashhur opa? Vaqt gohida yetmay qoladi. Mana Alisher ukam bilan ijod qilolmayapmiz. Tanaffus bo'ldi. Tanaffus bo'ldi, mana shu to'ylar bo'ldi, keyin kelinlarim bilan vaynlar ola boshladik, "Super qaynona" nomli, ular bilan band bo'ldik. Xullas, hech ukam bilan uchrasha olmayapmiz. Alisher aka, siz xafa emasmisiz bundan? Ay, Rashk yo'q. qilmayapsizmi? Ay, yo'q, man xursandman. Mana qarang, o'tgan safar ko'rsatuvga kelganimizda man aytgandim, qaynona bo'ldilar deb. Mana bu safar keldik endi, super qaynona bo'ldi. Bu safar kelganimizda uchinchi o'g'illarni ham, nasib bo'lsa, uylantirib, yana ham oshamiz. Ajab emas, ajab Yana emas. ko'rdingizmi, bizni dasturimiz qanday ta'sir qiladi? Juda, juda, juda zo'r. Kelinlarga Dastur boy, qiladi. yaxshi qaynonalarga boy, albatta. 19 mana yanvar kuni ham otamiz 73 yoshga to'ldilar. Birgalikda nishonladik, oilaviy, kelinlar, o'g'illar, hammamiz yig'ilsak, juda bir uyimiz to'lib ketar ekanda, Allohga shukur. Shunaqa zo'r o'tirdik, mazza qilib, o'sha yerda ham bitta qiziqarli vayn olib bordikda. Qanday bo'lmasa, bunga ham vaqt ajratdingiz. Qizim yordam beradi unga, qanaqadir g'oyalar kelib qoladi qizimga: "Ona, mana bunaqa olaylik, mana bunaqa olaylik, qanaqa?" Anaqa qilamiz dedi, konkurs, kim chiroyli raqsga, onamni, buvijonimni kim chiroyli raqsga tushirsa, o'sha yutadi. Sovg'alarni tayyorlab qo'ydilar. Xullas, nevaralar guruhi, keyin kelinlar guruhi, biza zo'r o'ynaymiz, keyin xolalar guruhi, oxiri super qaynona chiqib yutdida. Shunaqa zo'r Albatta, bo'ldi, yutishingiz maza aniq qildik. edi. Ham tug'ilgan kunni nishonladik, ham oilaviy ko'rishdik, kelin chaqirdi, bo'ldi. Xullas, mana shunaqa maza qildikda. Bu vaynlardan vaqt orttirib, yaqinlar bilan suhbatlashdingizmi hech? Albatta, o'sha birinchi suhbat bo'ladi, maza Guringlar. qilib, da, zo'r eslaymiz, to'ylarda bunaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi. Birinchi to'yda shunaqa tayyorgarlik kuchli bo'lganda. Hayajon bo'lgan ham. Hayajon, birinchi to'yda hammada hayajon. Alisher, yordam ber, hammada mana bunaqa, voy, qanaqa bo'lar ekan, hayajon o'tdi. Ikkinchi to'yda ha. O'tadi, ketadi, tez bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Sanjay mani yoshlik o'rtog'imda, do'stim, bitta shahardanmiz hammamiz, Navoiy shahridan. Sanjay, vaqtingiz bormi, to'yimga kelib ketsa bo'ldi. Mashhura, все, man kelaman dedilar. Shundoq kelib berdilar, keldilar. Keyin anavi bizada chaladigan bor, Sulton Mahmud, xoreografiyada darsida ularni apparaturalari bor, zo'r qo'shiq aytadilar o'zlari. Sulton Mahmud, iltimos, to'yimizni o'tkazib bering desa, xo'p, bo'ladi, opajon, mana номер один turadilarda har doim. Bo'ldi, opajon, nima desangiz shu. To'ylarimiz shunaqa zo'r o'tdi. Shuhrat Vahidov keldilar, ular qo'shiq aytdilar, Rushana Sultanova, Ma'mura Ergasheva, ustozlarim barchasi kelib, shunaqa boshqacha to'y bo'ldida ikkinchisi. Man aytdim, e, ja tayyorlanmasa ham bo'laverar ekan dedim to'g'risida. Endi birinchi to'yda baribir hayajon bo'lar Albatta, ekan. hayajon kuchli bo'ladi. Shunaqa Keyingilarida chiroyli, esa fayzli bo'ldi. U o'zgacha bo'ldi, bu o'zgacha bo'ldi, ikkalasi ham fayzli, zo'r bo'ldi. Mana tajribali charchoqlar bo'lganingiz uchun ham ikkinchisi tajribali bo'lganlar. To'g'ri. Charchoqlar ham chiqqandir endi, mana Albatta. sekin asta ijodga ham qaytsa bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Muxlislaringiz qachon sizdan yangilikni kutishsin? Xudo xohlasa, mana 4-mart kuni biz Ha, biz reja yangi qilmoqdamiz. reja qilib qo'ydik. O'sha yangi qo'shiq premyerasi bilan mana shu studiyaga tashrif buyuramiz. Alisher, yozib qo'ygin, iltimos, daftaringga. Esdan chiqib qolmasligi Bobojon, uchun. siz vaqt ajratsangiz bo'ldi deyapsiz. Endi har kun telefon qilaman endi. Siz, opa, aytsangiz bo'ldi, man daftarga emas, mana ko'ngilga yozib qo'yamiz, biz yodimizda turadi. Ana Daftarga bo'lmasa, yozish mana emas. shunday xush kayfiyatda Shart emas. biz yana bir lavhamizni tomosha qilib olsak birgalikda, marhamat. Ana, qadrdonlarimiz, biz tezda qaytdik va'da berganimizdek. O'zi har doim qizg'in suhbat kadr ortida bo'ladi. Shunday. Negadir shunday bo'lib qoladi. Endi bunda biz aybdor emasmiz. Biz esa davom ettiramiz. Alisher aka, ijodda siz to'xtamaysiz. Oxirgi paytlarda kimlar bilan ishlayapsiz? Ha, oxirgi paytlarda Sanjar akaga, Sanjayga bitta qo'shig'imni taqdim etdim musofirlar haqida va yana qo'shiqlarim tayyor, faqat kimga taqdim qilishni o'ylab turibman hali. Qo'shiqlarim bor, lekin to'rtta, beshta tayyor qo'shiqlar. Shunday bo'lsin deymanki, xuddi qolipga tushganda aniq o'z egasi kuylasin. Va bunda egasini topish qanchalik oson yoki qiyin? Qiyin bir tomoni bor, egasini topsam ham kuylamayman desa, o'sha tomoni Xafa yaxshi bo'lmaysiz, emas. Yo'q, xafa bo'lmayman hech qachon. Demak, keyingi dasturga sizni yana taklif etganimizda, unga qadar siz, o'ylaymanki, aynan egasini topasiz va insonga ham ma'qul keladi. Bugun esa sizlarga tashakkur bildirib qolamiz tashriflar Kelganingiz uchun. uchun. Va suhbatimiz juda qizg'in bo'ldi, oson bo'ldi, yengil o'tib ketdi, vaqt o'tganini ham sezganimiz yo'q. Xuddi shunday, ayniqsa Mashhura opa kelsalar, Alisher aka kelsalar, mana shunday o'tadi. Xuddi shunday, kayfiyat Qadami ko'tarilib ketadi qutlug' o'zi. deydi-ku, xuddi shunday sizlar. Mana hozir vaqtga qarasam, voy, tugab qolyapti-yu deb xafa bo'lib qoldim to'g'risi. Xuddi shunday, xafa bo'lmanglar, sizlarni yana taklif etamiz. Marhamat, tomoshabinlarimiz bilan xayrlashib olishinglar mumkin. Kamol opani. Ustozim Kamol opani 90 yoshli yubileylari bilan tabriklayman. Bizni kuting, biz bormoqdamiz sizni tabriklashga. Navoiy shahrida bo'lib o'tadigan yubileyga taklif qilinganmiz, xudo xohlasa boramiz. Hammaga sog'lik, salomatlik, omad yor bo'lsin. Alisher aka. Tinchlik, totuvlik xonadonlaringizda doimo bo'lsin, sog' salomat bo'ling, azizlar. Qadrdonlarimiz, yaxshi kayfiyatda keyingi dasturlarda sizlar bilan yana ko'rishamiz. Bizdan aslo uzoqlashmang, Toshkent telekanali tomosha qilavering. Asl san'at hech qachon eskirmaydi, u sayqallanadi. Yana ko'rishguncha, azizlar, hozir esa ajoyib bir qo'shiqni tinglaymiz. Marhamat. Kerak, opajon, yuring, yoddan chiqmasin, ro'yxatni tuzing. Qarashasan, uka, mudom. Istamayiz novvot, bodom. Meva cheva toza, asal. Yodlab qo'yay she'ru g'azal. Gap, gap, zo'r bo'ladi gap. Tap, tap, sizda a'lo tab. Gap, gap, zo'r o'tadi gap. Yana kulaymiz opa, uka quvnab. Xush kelibsiz deymiz, aziz mehmonlar. Nozu ne'matlardan qani olinglar. Suhbatu xonishlar xiromlar bo'lsin. Qizg'in davra o'tli alyorga to'lsin. Gap, gap, zo'r bo'ladi gap. Tap, tap, sizda a'lo tab.